Assalomu alaykum, hurmatli dorishunos o'z kanalimiz muxlislari. Bugun ko'rib chiqadigan preparatimiz gijjalarga qarshi dori vositalaridan bo'lib, albendazol va uning xoslari bilan tanishib chiqamiz. Bular bo'lishi mumkin: aldazol, gelmadol, zental, nemazol va boshqalar. Bularning barchasining tarkibi albendazol hisoblanadi. Shuning uchun biz bularga alohida-alohida emas, balki albendazolning o'zi bilan tanishib chiqamiz. Albendazol keng ta'sir spektriga ega bo'lgan antigelmin preparat hisoblanib, u ichak nematodalari hamda exinokokozlarda samaradordir. Uning ta'sir mexanizmiga keladigan bo'lsak, u gelmintlarning atrof muhitdan glyukozani tortib olishini bloklaydi va ularni falajlaydi. Hamda askaridalar, qilbosh hamda qishoboshning tuxumlariga halokatli ta'sir ko'rsatadi. So'rilishiga keladigan bo'lsak, ichakdan tez hamda yaxshi so'riladi va qisqa vaqt qo'llaniladigan bo'lsa, masalan 1 kundan 3 kungacha bo'lgan vaqtda qo'llaniladigan bo'lsa, noxush ta'sirlar kuchsiz hamda kamdan-kam holatda uchraydi. Bular bo'lishi mumkin: diareya, ya'ni ichki ketish holatlari, bosh og'rig'i, bosh aylanishi, uyqusizlik kabi holatlar kuzatilishi mumkin. Agar davomli qo'llaniladigan bo'lsa, masalan, exinokokozda biz buni 3 oygacha davomida qo'llanishimiz mumkin va bunday holatlarda bizda jiddiy asoratlar yuzaga kelishi mumkin. Bularga qayt qilish, teri toshmalari, qorindagi og'riqlar hamda boshqa qon kasalliklarini misol qilib keltirishimiz mumkin. Dozasi hamda qo'llanilishiga keladigan bo'lsak, asosan kattalarda ovqatdan keyin 10-15 minutdan keyin bittadan tabletka, ya'ni har bir tabletkasi 200 mg tashkil etadi. Bolalar uchun sutkalik dozasi esa 6 mg taqsim kilogram, ya'ni bolaning har bir kilogram og'irligi 6 mg'dan moslagan holatda beriladi. Yana bir ma'lumotni aytib o'tish kerak: 2 yoshgacha bo'lgan bolalarga mumkin emas. Qo'llash mumkin bo'lmagan holatlarga keladigan bo'lsak, emizikli davrda, homiladorlarda hamda gematologik kasalliklar mavjud bo'lgan bemorlarda va 2 yoshgacha bo'lgan bolalarda mumkin emas.